Qanchadan ekan endi bu oboy? Qanchadan? 180 ming bo'ldi bu hozir. Bitta bo'ladi 180 ming. 195 ming. 195 ming. Qanchasi 195 ming? 10 kvadrat. 10 kvadratimi? Videoga olyapman sizlar. Qanchadan qilyapsizlar endi kvadratini? Kvadrat 40 ming, 45 ming qilinadi. Stakala bir kvadrat 40 ming, 45 Bir ming. kvadrati 40 ming, 45. Ikki слой шпаклёвка si bo'yi. Yaxshi, havo qolmash kerak edi ichida. Ichida havo qolmasi kerak. Havo qolsa, bu ertaga tekishi mumkin. Yaxshi, eniga ham katta ekan, a? Ilgari biz qilganimizda kichkina bo'lar, 50 santimetr. Bu olti yeri, bu olti yeri. Yaxshi ekan. Uzunligi 10 metr, 10 kvadratdan. Qayerdan olib keldilar? Qo'qondanmi? Buni shu строй центр dan oldik. Yaypandan, a? Yaypan строй центр dan oldik. Qasdasi yaxshi deb. Mana shu bitta uyga qancha, necha kvadrat ketyapti endi? Bitta uyga 50 kvadrat ketyapti. Bu oshiqrog'i ketib qolishi mumkin. 60 kvadrat olib kelganimizda Mana shu 5 metr bor shekilli shu uy. 5 35. Qanchaga tushadi endi shu 5 metrga 4 metr ekanda, 3,5 4. Ha, tepalar qular. Обой da 195 mingdan degan bo'lsa ham aka, Oltita ketyapti. 6 обой ketyapti aka. Bir 300 ming bo'lyapti kerak bular. 6 ta обой 100 dollar. 100 dollar. Ha, borammi 100 dollar? Kerak, kerak bu. Yo'q, 100 dollarga boradi. Bitta. Qanchaga tushadi? Шпаклёвка si bor. Bitta xonaga шпаклёвка ketdi.